Salqin saharlarda, bodom gulida, binafsha labida, yerlarda bahor, qushlarning parvozi, yillarning nozi, baxmal vodiylarda, qirlarda bahor. Qancha sevar eding bag'rim bahorni, o'rik gullarining eding maftuni, har ochilgan kurtak hayot bergan kabi, ko'zlaringga sirtib o'parding uni. Mana qimmatligim, yana bahor kelib, seni izlab yurdi, kezdi sarsari, qishning yoqasidan tutib so'radi seni, ul ham yosh to'kdi-yu, chekindi nari. Seni izlar ekan bo'lib shabboda, sen yurgan bog'larni qidirib chiqdi, yozib ko'rsatay deb husn ko'rkini, yashil qirg'oqlarni qidirib chiqdi. Topmay sabri tugab bo'ron bo'ldi-yu, jarliklarga olib ketdi boshini, Farhod tog'laridan daraging izlab, soylarga qulatdi tog'ning toshini. Qirlarga ilk chiqqan qo'ychivonlardan qayda shoir deya ayladi so'roq. Barida sukunat, ma'yuslik ko'rib, horg'in charchab keldi toqatidan toq. So'ngra jilov bo'lib kirdi yotog'imga. Hulkar va omonning o'pdi yuzidan, singib yosh kuydirgan zafar yonog'imga sekin xabar berdi menga o'zidan. Lekin yotog'imda uni topolmay, bir nuqtada qoldi uzoq tikilib, yana yel bo'ldi-yu kezib sarsari, mendan so'ray ketdi qalbimni tilib. Qani men kelganda kulib qarshalib, qo'shig'i mavjlanib bir daryo oqqan, baxtim bormi deya yakkash so'roqlab, meni she'rga o'rab suqlanib boqqan. O'rik gullariga to'nmaydi nega? Yelda hilpiratib jingarak sochim, nega men keltirgan sho'x nashidaga peshvoz chiqmaydi yozib qulochin. Qani o'sha kuychi xayolchan yigit, nechun ko'zingda yosh turib qolding lol, nechun qora libos sochlaringda oq, nechun bu ko'klam sen parishon hol? Qanday javob aytay loldir tillarim, etagingdan tutdimu ketdim qoshingga, u ham g'aming bilan kezib aftoda, boqib turolmayin qabring toshiga. Bahorga burkangan sen sevgan elning ovozi yangraydi jo'shqin zabardast, o'lmagan ekansan jonim sen hayot, men ham hali sensiz olmadim nafas.